So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda go'yo bola o'g'rilari paydo bo'lganligi haqidagi xabarlar tarqalmoqda. Bu holat ko'plab ota-onalarni xavotirga solayotgani ham ayni haqiqat. Ma'lumotlarga ko'ra, Toshkent shahri hududida so'nggi 5 yil davomida birorta ham bola o'g'irlash holati sodir bo'lmagan. Shu kunlarda poytaxtimizdagi maktablarda bolalar xavfsizligini ta'minlash maqsadida ichki ishlar organlari xodimlari biriktirilganligi, bolalar xavfsizligi ishonchli qo'llarga topshirilganligi va boshqa yangiliklar haqida batafsil ilk lavhada so'z boradi. So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda poytaxtda go'yoki bola o'g'rilari paydo bo'lganligi haqidagi vahimali xabarlar tarqalib, turli muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Masalan, joriy yilning shu davriga qadar Toshkentda bola o'g'irlanishiga qasd qilingani haqidagi 6 ta xabar tarqaldi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan har bir xabar zudlik bilan o'rganilganda birortasi ham o'z tasdig'ini topmadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'ining ta'kidlashicha esa so'nggi 5 yil ichida poytaxtda bola o'g'irligi bilan bog'liq bironta jinoyat ishi qo'zg'atilmagan. Oxirgi 5 yilning ichida bola o'g'irlash yoki bu O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 137-moddasi 2-qismi A bandi bo'ladi. Voyaga yetmagan shaxsni o'g'irlash, odam o'g'irlash. Bu holat bilan birorta jinoyat ishi qo'zg'atilmagan. Degani birorta holat bo'lmagan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida Toshkent shahar xalq ta'limi bosh boshqarmasi va 12 ta tuman xalq ta'limi boshqarmalari hamda barcha tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishda ijtimoiy tarmoqlarda bola o'g'rilari bilan bog'liq fake xabarlar tarqalayotganining muhokamasi o'tkazildi. Bir yilda mana 230 ta bola bedarak yo'qoldi ma'lumot tushgan. Lekin hozir kun kelib hammasi topilgan. Tahlillarga ko'ra voyaga yetmaganlar aksariyat hollarda oila a'zolari bilan o'zaro kelisha olmaganligi sababli uydan chiqib ketgani, kichik yoshdagi bolalar esa adashib qolgan holatlarda yo'qolganligi aniqlangan bo'lib, ularning barchasi qisqa muddat ichida topilib, sog'-salomat holatda oilasiga qaytarilgan. Bosh boshqarma tomonidan endilikda ota-onalarning asossiz sarosimaga tushishini oldini olish va bolalar xavfsizligini ta'minlash maqsadida poytaxtimizdagi barcha maktablarga ichki ishlar organlari xodimlari biriktirilib, maktab atrofidagi yaxshi yoritilmagan va ovloq ko'chalar aniqlanib, ichki ishlar xodimlarining patrulligi yo'lga qo'yildi. Ichki ishlar xodimlari ertalab soat 7:00 dan maktab hududiga kelib, kun davomida maktab atrofini nazorat qilishadi va patrul post xizmati xodimlari ham maktab atrofidagi ko'chalarni kun davomida aylanib, bolalar xavfsizligini ta'minlashadi. Shuningdek, maktablardagi xizmat olib borayotgan inspektor-psixologlar har bir sinflardagi ota-onalarning Telegram kanaldagi barcha guruhlariga a'zo bo'ladi va ota-onalar har qanday xabarlar hamda shubhali holatlar yuzasidan to'g'ridan-to'g'ri inspektor-psixologlardan ma'lumot olishi mumkin. Aziz ota-onalar, bir so'z bilan aytganda farzandlaringiz xavfsizligi ishonchli qo'llarda. Tarqatilayotgan yolg'on va asossiz xabarlarga ishonmasdan har qanday holatda bolangizning maktabidagi ichki ishlar xodimlariga murojaat qiling.